Leonardo da Vinci, Bob Ur, Frederick II, Piotr Chaikovsky, Angelina Jolie, Ian McKellen. Ushbu odamlarning barchasi non-anaviy jinsiy orientatsiyadagilar ro'yxatiga kiritilganligini bilasizmi? Bugungi kunda ushbu non-anaviy jinsiy orientatsiya, ya'ni homoseksualizm haqida ko'plab ijtimoiy va siyosiy nazariyalar mavjud bo'lsa-da, va aytgancha O'rta Osiyoda ushbu nazariyalarning aksariyati ancha salbiy. Bunga aynan ilm-fan qanday qaraydi? Ushbu videoda bilib olamiz. Statistikadan boshlaymiz. 2021-yilda xalqaro tadqiqot kompaniyasi Ipsos barcha qit'alardagi 27 ta mamlakatlarda odamlarning jinsiy orientatsiyasi bo'yicha so'rov o'tkazib borgan. Ushbu so'rovda butun dunyo bo'ylab odamlarning 80% o'zini heteroseksual, 3% homoseksual, 4% biseksual va 1% o'zini aseksual va panseksual deb nomlagan. Qizig'i shundaki, so'rovning natijalari butun dunyo bo'ylab avlodlar o'rtasida jinsiy o'ziga xoslik bo'yicha sezilarli farqlar mavjudligini ko'rsatdi. O'sha natijalarga ko'ra, avlod qanchalik yosh bo'lsa, homoseksuallikning foizi shunchalik yuqori bo'ladi. O'zingiz ko'ring. Eng yosh avlod guruhi, ya'ni Z avlodining 9% biseksual va 4% gay. Millennialarning 4% biseksual va 3% gay. X avlodining 3% biseksual va 2% gay. Boomerlarning esa 2% o'zini biseksual va 1% gay deb atagan. Homoseksuallar soni eng ko'p bo'lgan mamlakatlar ro'yxatida Xitoy 70 milliongacha homoseksuallar soni bilan 1-o'rinda. Bir xil miqdordagi homoseksual fuqarolarga ega bo'lgan Hindiston 2-o'rinda. Deyarli 30 million gay aholini ichiga olgan Qo'shma Shtatlar esa 3-o'rinda. 2003-yilda 67 ta tadqiqotlarning analizi shuni ko'rsatadiki, erkaklar o'rtasida ularning jinsiy orientatsiyasidan qat'iy nazar, homoseksual aloqaning umr bo'yi davomida uchrashi Sharqiy Osiyo uchun 3-5%gacha, Janubiy va Janubi-Sharqiy Osiyo uchun 6-12%gacha, Sharqiy Yevropa uchun 6-15%gacha, Lotin Amerikasi uchun esa 6-20%gacha. Bugungi kunda homoseksualizmga bo'lgan agressiv reaksiya paydo bo'lishida din katta rol o'ynaydi. Ayniqsa yahudiylik, xristianstvo va islom kabi monoteistik dinlar homoseksuallikni qattiq qoralaydi. Ushbu dinlar paydo bo'lishdan oldin homoseksualizm barcha madaniyat va davlatlarda gullab-yashnagan. Misol uchun, qadimgi Misrda homoseksualizm yashirilmagan. Insoniyat tarixida homoseksual juftlar haqidagi birinchi eslatmalardan biri miloddan avvalgi 2400-yilda yashagan qadimgi Misr erkak juftligi Xnumxatib va Nianxnumning rasmi deb hisoblanadi. Rasmda biz ikki erkakning bir-birining burnini o'pishayotganini ko'rishimiz mumkin. Qadimgi Misr san'atida burun o'pish eng intim ish hisoblanadi. Ya'ni bu rasm deyarli porno degani. Ramesidlar davrida esa, ya'ni miloddan avvalgi 1300-yillarda jinsiy aloqada bo'lgan homoseksual juftlikni tasvirlash ham odatiy hol hisoblangan. Gretsiyada ikki erkak o'rtasidagi homoseksualizm keng tarqalgan va rag'batlantirilgan. Uni qo'ying, hatto ularning xudosi Zeusning o'zini yosh o'g'il bola sevgilisi bo'lgan. Uning ismi Ganimed. Gretsiya mifologiyasi bo'yicha Ganimed odamlar ichidagi eng chiroyli yigit bo'lgan. Aytgancha, lesbi atamasi qadimgi Yunonistonning Lesbos orolidan kelib chiqqan. Bunga sabab o'sha orolda eramizdan avvalgi 630-yilda yashagan shoira Sappho bo'lgan. Ushbu shoira ikki ayol o'rtasidagi muhabbat haqidagi she'rlari bilan mashhur bo'lgan. Ya'ni o'sha paytlar Lesbos orolidan kelganlar lesbiylar deb atalgan va keyinchalik o'sha Sappho she'rlari tufayli homoseksual qizlarni lesbiylar deb atashni boshlashgan. Hindiston Islomning va Yevropaliklarning bostirib kirishidan oldin Hind madaniyati juda ochiq bo'lgan. Oddiy misol Kama Sutrani eslay. Ularning xudosi-chi? Bu Ardhanarishvara, Hindu xudosi Shiva va Mabuda Parvatining germafrodit shakli. Tushunib turganingizdek, bu xudo ikki jinsga ega va natijada har ikkala yo'nalishda ham jinsiy aloqada bo'lgan. Tasavvur qiling. Xitoyda Ming sulolasining 16-asrdagi Bian Archai kabi adabiyotida
erkeklar ortasidagi bir jinsli munosabatlar heteroseksual munosabatlar kabi yoqimli deb hisoblangan. Fohisha o'g'il bolalarni o'sha paytlarda chiroyli qilib, shingshada taudze deb atashgan. Bu degani qop ketgan shoptoli. Yaponiyada esa 19. asrgacha danshoku deb nomlangan amaliyot juda mashhur bo'lgan. Uning so'zma-so'z tarjimasi erkak rangi bo'lsa-da, bu amaliyot aslida erkaklar o'rtasidagi jinsiy zavq degan ma'noga ega. Bu ikki erkak o'rtasidagi munosabatlar shu qadar yaqinki, hatto jinsiy aloqada bo'lishi mumkin va bu ish aslida ularning do'stligini yanada ham mustahkamlashtirishi uchun yordam beruvchi amaliyot hisoblangan. Arab mamlakatlarida homoseksualizm qat'iy taqiqlangan bo'lsa-da, Yevropaga tashrif buyurgan arab sayohatchilarining ko'plab hikoyalari bugungi kungacha mavjud. Ularning hikoyalariga ko'ra, homoseksualizm boylar orasida keng tarqalgan bo'lgan, chunki faqat boylar yosh bola oshiqlarining sukunatini sotib olishga qodir bo'lgan. Bu ishni hatto hayvonlar qilmaydi deganlar uchun 90-chi va 2000-chi yillarning boshlarida o'tkazilgan homoseksuallik tadqiqotlari qo'chqorlarning jinsiy orientatsiyasini ko'rib chiqdi. Bunga sabab tabiatda qo'chqorlar eng homoseksual hayvonlar qatoriga kiradi. Har 10-chi qo'chqor homoseksual bo'lishi mumkin va hatto atrofi urg'ochilarga to'la bo'lsa ham u faqat erkak jufti bilan homoseksual hayotini kechirishi mumkin. Key Larkin va uning Oregon sog'liqni saqlash universitetidagi hamkasblari qo'chqorlar homoseksualligining biologik asosini topishdi. Ular minglab qo'chqorlarning miyasini o'rganib chiqib, barcha homoseksual qo'chqorlarning gipotalamusdagi joylashgan preoptik yadrosi heteroseksual qo'chqorlarningga nisbatan 2 barobar kichkina ekanligini aniqladilar. Bu o'z navbatida hayvonlar ushbu homoseksualizm bilan tug'ilganligiga isbot bo'lgan. Gap shundaki, nafaqat qo'chqorlar homoseksualizm bilan shug'ullanadi. Qo'ng'izlar, bonobo, qushlar, yarasalar, delfinlar, orangutan va makakalar, pingvinlar, ninachilar, albatroslar, itlar, mushuklar, sherlar va yana 1.5 mingdan ortiq boshqa hayvon turlari barchasi homoseksual xulq-atvorini namoyon qiladi. Shu bilan homoseksuallik tabiatga zid emas, aksincha bu uning to'liq bir qismi ekanligini isbotlaydi. Okay, hayvonlar bilan hamma yoq tushunarli. Lekin siz hozir hoy-nahoy odamlarchi degan savolni berdingiz. Aslida ilmiy nuqtai nazardan biz odamlar ham hayvon hisoblanamiz. Lekin bu nuqtai nazar sizga to'g'ri kelmaydi, to'g'rimi? Aynan shuning uchun 1991 yilda Simon Levi 9 oy davomida 41 nafar odamda, ya'ni 18 ta gay erkak, 1 ta biseksual erkak, 16 ta heteroseksual erkak va 6 ta heteroseksual ayolda miya operatsiyasini o'tkazdi. Natijada homoseksual erkaklarda gipotalamusdagi INAH3 deb nomlangan neyronlarning hajmi heteroseksual erkaklarningkiga qaraganda 2 barobar kichik ekanligini aniqladi. Qanday ajoyib tasodif, to'g'rimi? Lekin bu hali hammasi emas. 1993 yilda Dean Hammer 409 nafar gay aka-ukalar va shu jumladan juft egizaklarining genetik analizini o'tkazadi. Analiz natijasi geylarning gay bo'lib tug'ilishining eng katta isbotini keltiradi. Tadqiqot natijalariga ko'ra, erkaklarning jinsiy orientatsiyasi inson genomining ikkita hududi bilan bog'langan. Birinchi hudud X xromosomida joylashgan va XQ28 deb ataladi. Ikkinchi genom esa 8-chi xromosoma markazida joylashgan va 8Q12 deb nomlanadi. 2017 yilda esa Alan Sanders va uning jamoasi 1077 nafar gay va 1231 nafar heteroseksual erkaklarning DNKsini solishtirdi. Bunday taqqoslashdan maqsad homoseksuallar va heteroseksuallar o'rtasidagi genlardagi farqni topish bo'lgan. Va natijada olimlar bunga erishdilar. O'sha tadqiqotda ular jinsiy orientatsiya bilan bog'liq ikkita gen variantini topishdi. Ushbu genlardan biri miyaning bir qismida faol bo'lgan 13-chi xromosomada joylashgan bo'lib, u SLITRK6 deb ataladi. Ikkinchi gen esa 14-chi xromosomada bo'lib, asosan qalqonsimon bezda, shuningdek miyada faollik ko'rsatadi va TSHR deb ataladi. Shu bilan yuqoridagi aytilganlarning barchasi homoseksuallar gay bo'lishni tanlamashi, aksincha, ular shunday bo'lib tug'ilishini isbotlaydi. Va aynan shuning uchun dunyoning barcha yetakchi davlatlari homoseksuallikni qonuniy darajada tan olishgan. Chunki boshqalarni sizga o'xshamaganligi uchun muhokama qilish eng rasvo ishdir. Sizni tinch qo'ymayotgan savolingiz bormi? Izohlarda qoldirib kanalga obuna bo'ling va kelasi videolarda javobingizni kutib oling.